assalomu alaykum aziz do'stlar navbatdagi videoyimizda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman bu videoyimizda sizlar bilan uch 3 kubik rubikni 0 dan boshlab 100% terishni o'rganib o'tamiz bu yerda 6 xil rang bor ushbu 6 xil rangni hammasini biz 0 dan boshlab terishni o'rganamiz bu videoimizda ko'plab formulalar bor ushbu formulalarni siz yaxshilab o'rganib e, amaliyotlarni yaxshilab eslab qoladigan bo'lsangiz o'zingiz 1 daqiqa qolmasdan turib bemalol 40 sekund atrofida kubik rubikni terib tashlashingiz mumkin bo'ladi va do'stlaringizni oldida ter beradigan bo'lsangiz ular albatta hayratda qolishlari aniq demak ushbu kubik rubik darsimizni boshlaymiz qani ketdik mana uchku uch kubik rubikimiz demak buni terishni boshlaymiz buni terishni o'rganishdan avval keling bir nechta narsalarni sizlarga tushuntirib o'tsam va undan so'ng terishni boshlasak ham bo'laveradi birinchi bo'lib bu uchku uch kubik deb nomlanadi uchku uch kubigimizni hozir man sizlarga o'rgatadigan narsamiz ba'zi bir kanallarda ko'rishimiz mumkin sadmii bo'ylab yoki yana qanaqadir uzundan uzun har xil f ikki artor yu uh, de, uh, de, uh, de bir degan turli xil formulalar chiqishi mumkin lekin bizda keling shuga oydinlik kiritish maqsadida bir nechta narsalarni tushuntirib o'taman ya'ni o'rgatish o'rganish jarayonida sizlarda o'ng taraf bo'ladi chap uh, taraf bo'ladi va orqa oldi qismi va osti ya'ni past qismi va tepa qismi mavjud ya'ni bunday qiladigan bo'lsak ham tepa qismi mavjud bunday qilsak ham tepa va ostki qismi yon ya'ni o'ng taraf, taraf va va hayk, tarab, hayk, chap taraf oldi va orqa va aytadigan bo'lsak misol keltirib o'ng tepaga deydigan bo'lsak o'ng tepaga bo'ladi chap tepaga desak chap tepaga agar pastga desak chap pastga bo'ladi mana shu holatda bo'ladi agarda tepa o'ngga bo'lsa o'ng tarafga suramiz chap tarafga bo'lsa chap tarafga ostki qismi chapga bo'lsa mana chapga o'nga bo'lsa esa o'ng tarafga qarab suramiz va oldi ham xuddi shunaqa oldi ham o'ng tarafga bo'ladigan soat bo'ylab xuddi shunaqa oldinga va orqaga bo'lsa ya'ni chap tarafga bo'ladi va orqa taraf ham xuddi shu tartibda aylantiramiz ya'ni mana bu orqa tarafi deydigan bo'lsak mana bu holatda yoki sizga qarab turgani bu oldi qismi har qanaqa vaziyatda mana bunday tursa ham sizga bu oldi bo'ladi agarda mana bunday tursa ham oldi sizga mana bunday tursa ham oldi xullas bunday turganda oldi orqa oldi orqa umuman olganda faqatgina bizga ko'ringan tarafi oldi qism hisoblanadi endi keling birinchi bo'lib oqlarni plus qilishdan boshlaymiz Ya'ni bu yerda oq ko'rishimiz mumkin yana bir narsani tushuntirib o'taman bu yerda oq ko'k sariq to'q sariq rang bu yoqda esa qizil va yashil rang bularni joyi hech qachon o'zgarib ketmaydi ya'ni misol keltiradigan bo'lsak hozir bu yerda oq turibdi lekin oqni orqasida sariq rang bor bu hech qachon buzilmaydi mana qancha aylantirsak ham bu ranglar hech qachon joyidan jilmaydi mana misol mana oq hozir aylantirdim bu buyoqqa qaraydigan bo'lsak sariq rang hali ham turibdi mana oq hamda sariq ranglar ko'rdingizmi bu yerda ko'k buni orqasida esa yashil rang qizil buni orqasida to'q sariq rangimiz mavjud bu hech qachon buzilib ketmaydigan joylari hisoblanadi shuning uchun birinchi bo'lib oqni teramiz buni hech qachon unutmang shularni agar eslab qolsangiz ham judayam a'lo ustiga a'lo nur bo'lgan bo'lardi e, va hozir birinchi oqni plus qilib terib olamiz ya'ni mana bu shaklda terib olishimiz kerak bo'ladi burchaklarga e'tibor <laughs> bermay turamiz hozircha keling mana oq rang bu yerda turibdi endi bu yerga biz oq ranglarni qolgan qismlarini olib kelamiz va qaraymiz qayerda oq rang mavjud mana oq rang buni shunchaki bu yerga suramiz mana o'z joyiga keldi endi bu yerga yana bitta oq rangni terishimiz kerak bo'ladi qaraymiz yana qayerlarda mavjud mana buni ham bu yoqqa suramiz va mana oq ok rangimiz deyarli yarmi terildi ya'ni o'sha şey plus rangi plus qismi yarmi va qolgan qismlarni ham teramiz mana endigina faqatgina bitta oq ok rangimiz qoldi ya'ni plyus qilishimiz uchun bu esa mana yani bu yerdan topishimiz mumkin ekan endi buni bu yerga olib kelishimiz kerak hozir buni bu yoqqa suradigan bo'lsak baribir yana bitta oq kam bo'ladi shuning uchun bu oqni ya'ni bu yerga terib bo'lganmiz bularni iloji boricha joydan jilmasdan bu yerdagi oqni bu yerga olib kelishimiz kerak buning uchun bu oqni mana shu joyni o'zida aylantiramiz ya'ni shu qismni o'zida terilmagan qismni o'zida buni bu yoqqa olib kelamiz va bu oqni mana bu oqlar tomonga suramiz va qarabsizki sizda plus hosil bo'ladi mana xuddi shu tartibda endi keyingi ishimiz bu oqni agar sizda yana bir narsa bu yerda yoki bu joyda qaysidir burchagida oq bo'lib qolgan bo'lsa unga e'tibor bermang shunchaki bizga plus kerak xolos boshqa hech narsa kerak emas burchaklarni qanaqa rang bo'lishi bizga umuman qiziqtirmaydi oq bo'ladimi yashilmi ko'kmi sariqmi umuman ahamiyati yo'q bizga mana shu holatni o'zi yetadi biz hozircha faqat shu yerni teramiz keyin esa burchaklarni terib o'tamiz mana shu holatda endi biz ikkinchi qatorni ya'ni shu oqni ya'ni plyus holatimizni ikkinchi tarafini qaraymiz mana yani bu holatda terilgan holatda turibdi ya'ni yashil yashil bo'libdi ya'ni o'rtasi ham yashilda turibdi endi bu tarafni qaraymiz a bu tarafda esa qizil turibdi hamda sabzi rang turibdi ya'ni o'sha şey to'q sariq rang bu tarafni qaraymiz oq ok, hamda ko'k ko'k to'g'ri turibdi bu to'g'rimi ikkita qator turibdi bu yerga qaraymiz qizil hamda to'q sariq rang bu esa noto'g'ri turibdi bizga bu yerga esa hozir bu joyda bizda qizil rang bo'lishi kerak edi demak buni almashtirishimiz kerak ya'ni ok hamda, bu yerga oq hamda to'q sariq rang bo'lishi kerak mana bu tarafda esa to'q sariq rang bo'lishi kerak mana bu o'rtada deyse, Demek, bunların, e, içi, man bu yerda esa qizil bo'lishi kerak demak bularni joyini almashtirishimiz kerak bo'ladi hozir joyini almashtiramiz buning uchun mana bu holat ushlab olamiz va mana bu oqni pastga tushiramiz ya'ni mana b o'ng taraf pastga mana oldiga burab pastga tushirdim va oq ok, pastga e, paydo pastda paydo bo'ldi va shu holatda ostini chap e, tarafga suramiz va surganimizda mana bu tarafi ya'ni e, to'q sariq tarafi mana to'q sariq rangni o'rtasiga ke, kelib oldi ya'ni bir xil rang bo'ldi va shu bu holatda buni ya'ni oq ok rangni mana bu oq ok rangini o'rniga qo'yishimiz kerak buning uchun shunchaki buni aylantirib qo'ya qolamiz va qizil pastga tushib qoladi ya'ni qizil oq ok. endi buni esa bu yoqqa ok aylantirib o'tkazishimiz kerak bo'ladi ya'ni qizil qatoriga va yana buni oq ok tomonga surib qo'yamiz ya'ni aylantirib qo'yamiz va qarabsizki e, hammasi o'z joyida turgan bo'ladi ya'ni mana bu ikkinchi qatorlari ham terilgan holatda turadi agarda sizda mana bunday holat ham bo'lishi mumkin ya'ni mana bu ikkitasi terilgan mana bu ikkitasi esa aksincha terilmagan yoki mana bu holatda ham bo'lishi mumkin mana birortasi bitta rang terilgan mana bu ranglari esa terilmagan bo'lishi mumkin ya'ni oq plusda holatda turibdi qolganlari e, esa mana ikkinchi qatorlari esa terilmagan bittagina shu bor va qolganlari esa terilmagan bu holatni nima qilamiz har doim shuni bilingki ikkita rangimiz ya'ni mana bu joydagi ikki xil rangimiz yani, yani, bir xil bo'ladi ya'ni hozir mana yashil rangimiz bir xil bo'lsa yana qaysidir rangimiz bir xil bo'lishi kerak hozird bu yerda hech qaysi bir rangimiz bir xil emas buni bir xil qilish uchun shunchaki mana bu oq tomonni shunchaki buraymiz buraganimizda ya'ni aylantirganimizda mana bu joylarda qaysidir rangimiz yani, bir xil bo'lgan ya'ni mana ko'k qizil hamda ko'k rangimiz mana ikkita rangimiz o'z joyida turibdi Bu buyog'ni qaraydigan bo'lsa, ikkita bir xil emas ya'ni joylari almashib qolgan endi bu joyimizda hozir bitta formula ko'rsataman o'sha formulani qilishingiz kerak bo'ladi bu joyni bu yoqqa bu joyni esa bu yoqqa almashtirib o'tkazamiz demak quyidagi formulani man bilan birgalikda takrorlang demak o'ng taraf pastga tepa o'ngga o'ng un taraf esa tepaga tepa esa chapga o'ng taraf esa yana oldi qismga ya'ni o'nga yani mana e'tibor berganingizdek bu yerdagi sabzi rang ya'ni to'q sariq rang joyiga tushdi bu yerdagi yashil rang ham o'z joyini egalladi ya'ni ikkita rang bir xil bo'lib turibdi bu yerda ko'rganingizdek hamma ranglari ikkitasi bir xil bo'lib turibdi endi bu yoqqa qaraymiz oqlar ham plus holatda turibdi mana boya aytib o'tganimdek mana bu burchagga e'tibor bering shunchaki bizga hozircha kerak emas degan edim mana endi mana bu plus hamda qolganlari ham xuddi shu holatda turibdi agar sizda bunaqa chiqmagan bo'lsa yaxshilab qarang razm soling qayerda nima xato qilgansiz man sizga ikkita usul o'rgatdim ya'ni oqlarni qanoq qilib olib kelish ya'ni bu joydan bu joyga olib o'tish yoki mana bu ikkitasini joyini almashtirish shuni o'zi kifoya Demek mana plus holatiga ham keltirib oldik va bu yerdagi ikkinchi qatordagi ranglarni ham o'z joyiga keltirib oldik endi bu yerdagi burchaklarni o'z joyiga keltirishimiz kerak bo'ladi ya'ni bu yerda yashil bo'lsa bu yerdagi yashil bo'lishi kerak bu yerda toq sariq rang bo'lsa bu yerdagi rang ham toq sariq rang va bu yerdagi esa anglab turganingizdek oq ok rang bo'lishi kerak bo'ladi ya'ni o'rtasida qanaqa rang bo'lsa bu joylarda ham xuddi shunaqa ranglarni hosil qilishimiz kerak ya'ni olib kelishimiz kerak bo'ladi demak birinchi bo'lib o'sha ranglarni shu e, tarafga olib kelib olamiz ya'ni qidirib topamiz birinchi bo'lib mana yashil bu yerda toq sariq rang va oq ok rang buni burchagi qayerda joylashgan mana bu joyda joylashgan sababi bu yerda yashil to'q sariq rang va oq ok, rang turibdi mana shu burchakka olib kelishimiz kerak buning uchun e, mana shu holatni ushlab olamiz ya'ni burchagimiz o'ng tarafda turadi ya'ni termoqchi bo'lgan burchagimiz o'ng taraf pastda turadi oq rangni pastga qaratamiz va mana bu rangni bu yerga olib kelamiz birinchi bo'lib mana agar sizda yani yani, ok bu yoqda bo'lsa bu yoqqa olib keling ya'ni shunchaki aylantirishni o'zi bilan shu yerni o'ziga olib kelsak bo'ladi ya'ni oq tepaga qaraydimi yo bu bu tarafdami yoki bu tarafdami umuman ahamiyati yo'q shunchaki degan tarafimizni shu tarafga olib kelsak bo'ldi ya'ni mana bu joyga to'g'ri joyga to'g'ri liniyada tursa bo'ldi ya'ni to'g'ri qatorda mana shu holatda ushlab olamiz va buni bu yerga tushirishimiz kerak demak quyidagi formulani takrorlaymiz demak boshladik o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga chap o'ngga o'ng tepaga un tepa chapga tepe o'ng pastga tepa o'ngga o'ng un tepaga tepa chapga o'ng pastga va qaraymizki mana rangimiz o'z joyida ya'ni burchagimiz o'z joyini egallab oldi bu yerda oq rang yashil rang hamda to'q sariq rang bu o'z joyini egallab olganidan so'ng mana bizda hozir bu rang terilgan holatda turibdi mana endi qolgan burchaklarni ham xuddi shunaqa usulda teramiz ha aytganda bu usulni pif paf deb nomlanadi eng ko'p qo'llaniladigan usullardan biri hozir endi bu yerga ham o'sha burchaklarni qolgan burchaklarni to'ldirib olib kelishimiz kerak Mana masalan mana bu o'zidan o'zi shu tarafga ya'ni shu qatorga bo'lib qolibdi ya'ni o'ng tarafdan boshlar edik o'ng tarafdan boshlaganimiz uchun mana ko'k e, to'q sariq rang hamda oq ok, rang bu yerda to'q sariq rang ko'k hamda oq ok, ranglar mavjud demak shu burchakka tushadi mana bu emas e, bu yerni joyi ya'ni bu burchagimiz bu yerda e, joylashmaydi buni joyi bu tarafda demak bu oqimizni bu yerga olib tushishimiz kerak ya'ni bu oq ok, bu tarafda turadi ko'k bu tarafda turadi e, to'q sariq rang esa bu joyda turishi kerak demak boshladik mana shu holatni tushulab olamiz va o'ng tarafdan boshlaymiz o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga chap tepa o'ng tarafga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng tepaga tepa chapga o'ng esa pastga va bir necha marta shunaqa aylantirishlar tufayli mana yana shu burchagimizni ham o'z joyini topishiga yordam berdik ya'ni harakatlantirib shu joyga olib keldik mana ko'rishingiz mumkin bu yerda toq sariq rang ko'k rang oq rang o'z joyini egallab oldi endi qolgan burchaklarni ham xuddi shu tartibda teramiz mana bu burchagimizni ham mana ko'k qizil oq ko'k qizil oq demak burchagi shu joyda ya'ni bu ham o'z qatorida turibdi agar sizda mana bu holat bo'lsa mana bu rang boshqa joyda joylashishi kerak ya'ni bu tarafda bu tarafni shunchaki bu yoqqa olib tashlaymiz va o'zimizga kerakli bo'lgan rangni olib kelamiz ya'ni mana bu rang buni xohlasangiz bu tarafdan xohlasangiz bu tarafdan olib keling eng yaqinidan olib kelsangiz qulayroq bo'ladi demak mana olib keldik endi oq ok, qizil ko'k rangni o'z joyiga olib kelamiz demak hozirgi formulani yana bir bor takrorlaymiz demak o'ng tarafdan boshlaymiz o'ng tepaga Tepe, çapke, on. Paske, tepe ise on. Ge. On tepe, çapke, on. Paske, tepe ise on tarafke. On tepege, tepe, çapke, on. Paske, tepe, on. Ge. On tepe, çapke, on. Paske, tepe, on. Ge. On tepe, çapke, on ise paske. va qarabszki xuddi shu formulalarni qaytarib qaytarib takrorlab yana o'z joyiga olib keldim juda ham oson va tushunarli manimcha sizlarga keling yana bitta burchagini terib qo'ya qolaman o'zi bittagina burchagi qoldi bu burchakni shunchaki bu yerga olib kelsak bo'ldi mana bu qatorga olib kelaman va hozirgi formulani qaytaraman o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga mana bu juda ham tez keldi ba'zi birlari bir necha aylantirishda keladi ba'zi birlariga ko'p aylantirish kerak mana mana shu holatda ham bu burchagimizni ya'ni o'z holatiga hozirgi piv pap usuli bilan olib kelsak bo'ladi ya'ni buzib buz, tashlangandek ko'rinadi lekin bu joyga aylanib aylanib yana qaytib keladi mana masalan sizlarga aylantirib ko'rsatib beraman mana mana yani, ko'ryapsizmi oqni ok, e'tibor bera kuzating mana yani, o'sha burchagimiz yana aylanib qaytib keldi shu formulani полный hamma tomonlarini tergan holatda ham qaytaraversangiz bu formulaga yaxshigina qo'lingiz moslashib oladi va shu burchaklarni hammasini shunaqa terishni tez o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi bu hamma burchaklarni xuddi shunaqa tartibda e, aylantirib keltirsa bo'ladi ko'rdingizmi bu buzilgan holatda ham mutloq terilgan holatda ham xuddi shu formulani qayta qayta qiladigan bo'lsangiz bir necha marta e, aylantirib keltirganingizda ham ranglari hech qaysi biri qochib ketmaydi faqat adashib ketmasangiz bo'ldi shunday qilib mana bu oq ok rangni ham mana to'liq terib oldik va burchaklarni ham terib oldik va bu yerdagi o'rta rang o'rtadagi ranglarni ham o'z joyiga keltirib oldik endi keyingi ishimiz e, mana bu joydagi burchaklarni olib kelishimiz kerak ya'ni mana bu o'rtadagi burchaklarimizni o'z joyiga joylashtirishimiz kerak bo'ladi buning uchun biz qaysidir rangdan boshlashimiz kerak misol uchun keling birta rangdan boshlab olamiz ho'p misol uchun mana ko'kdan boshlaymiz demak e, birinchi bo'lib qiladigan ishimiz mana shu joyga mana bu joydagi ko'k rangni hosil qilishimiz kerak ya'ni bu joyga ko'kni olib kelishimiz kerak ya'ni bundan qaraganimizda bu yerda t harf hosil bo'lishi kerak ya'ni aylantiramiz demak bu sariq bu kerak emas bu yashil bu ham o'ziga kerak emas bu esa ko'k demak bu bizga kerak ekan demak mana t hosil bo'ldi teskari qaraydigan bo'lsak oqtepa holatda qaraladigan bo'lsa t harfi hosil bo'lgan bo'ladi endi buni biz shu holatda tepasini qaraymiz ya'ni t harf holatida oqni pastga qaratgan holatda tepasini shunchaki qaraymiz bu yerda to'q sariq rang turibdi to'q sariq rangni joyi qayerda to'q sariq rang bu tarafda qizil ekan bu tarafni qaraymiz to'q sariq rang ekan demak bu de, to'q sariq rangimizni joyi mana shu joyda joylashgan ekan ko'k esa mana bu joyda to'q sariq rang esa bu joyda de. demak buni burchagi mana shu joyda buni bu yoqqa olish uchun demak formula ishlatishimiz kerak bo'ladi demak quyidagi formulalarni man bilan birgalikda takrorlang demak tepa o'ngga chap tepaga tepa chapga chap pastga tepa yana o'ng chapga oldi qismi o'nga tepa o'nga oldi qismi esa ortga ya'ni chap tarafga buraymiz va qarabsizki mana bu yerda turgan toshimiz ya'ni burchagimiz mana bu joyga tushib qoldi demak hozirgi formulalarimiz bilan bu yerga biz tushirib oldik demak mana ko'rishimiz mumkin toq sariq rang bu yerda esa ko'k rang mana o'z joyini egallab oldi endi keyingisiga o'tamiz bu yerda ko'k rang ekan va qizil rang ekan demak buni bu yerga tushirishimiz kerak ya'ni ko'k hamda qizil mana bu joyda joylashgan bo'ladi agarda sizda u rang yo'q bo'ladigan bo'lsa shunchaki buni burab olib kelishimiz kerak bo'ladi mana ko'k hamda qizil rangimiz turibdi endi buni bu yerga tushiramiz demak boshladik hozirgi formani yana bir bor takrorlaymiz demak tepa o'ngga chap tepaga tepa chapga chap pastga e, tepa chapga oldi o'ngga tepa chapga o'ngga va oldi esa chapga ya'ni ortga va qarabsizki yana qizil hamda ko'k ranglar o'z joyini egallab oldi hozirgina shu yerda edi endi esa mana bu joyda egallab turibdi xuddi shu tartibda siz formulani qayta qayta takrorlaydigan bo'lsangiz o'z joyini topishiga yordam berasiz endi keling man man bu man mana man bu yashilni mana bu burchakdagini terib olamiz demak buni bu yerdagi yashilni mana bu yerga t qilib olishimiz kerak demak bu yerga t qilishimiz kerak bo'ladi mana mana bu holatda t hosil bo'ldi endi bu yerda qaraydigan bo'lsak qizil rang bo'lib turibdi endi bu qizil rangni mana bu joyga olishimiz kerak bo'ladi buni olishimiz uchun yana bir bor hozirgi formulani takrorlaymiz demak tepa 10 ga, chap tepaga tepa chapga chap pastga tepa chapga oldi 10 ga, tepa 10 ga, olda esa chapga ya'ni ortga va qarabsizki yana mana yashil hamda qizil ranglarimiz o'z joyini egallab olgan bo'ladi va xuddi shu tartibda siz e, hozirgi formulalarni ishlatib shunaqa burchaklarni terib olishingiz mumkin bo'ladi mana endi keyingi formulamizga o'tamiz ya'ni e, mana bu burchakni terishni ko'rib o'tamiz ya'ni bu tarafini hozirgina chap tarafni terishni ko'rib o'tgandik endi mana hozir buzib oldim endi esa mana bu joyni terishimiz kerak bo'ladi bu tarafini terishimiz uchun yana bir bor t harfi hosil qilishimiz kerak bo'ladi demak buramiz mana t harf hosil bo'ldi bu burchakda e'tibor bermaymiz to'q sariq rang bir xil bo'lib qolganligi mumkin yoki bu tarafda bo'lishi mumkin bu taraf boshqacha rang bo'lishi mumkin ularga umuman e'tibor bermaymiz shunchaki biz t harfni tepasini ko'ramiz ko'k rang ekan demak ko'k rang mana bu tarafda joylashgan ya'ni o'ng tarafda o'ng tarafda joylashganligi uchun mana shu joyga joylashtirishimiz kerak ya'ni bu ranglarni mana bu joyga qo'yib olamiz buning uchun mana bu formulalarni takrorlaymiz demak mana bilan birgalikda takrorlang ya'ni hozirgi formulamizni aksi ya'ni o'ng taraf bilan bajariladigan formulamiz demak boshladik tepa chapga o'ng taraf tepaga tepa o'ngga o'ng un taraf pastga tepa chapga o'ngga o'ng oldimiz esa ya'ni oldi qismi chap e, tarafga va tepa chapga oldi qismi esa ortga ya'ni o'ng tarafga va burganimizda mana ko'rishimiz mumkin bu yerda to'q sariq rang hamda ko'k rangimiz o'z joyini egallab oldi endi keling yana boshqa rangini terib ko'ramiz mana misol uchun mana bu burchakni terishga harakat qilamiz buning uchun bu yerdagi yashil rangni t hosil qilishimiz kerak demak mana t hosil bo'ldi endi bu yerni qaraymiz demak to'q sariq rang bu tarafga tushadi agarda bu yerda qizil rang bo'lganda boyagi formulani ya'ni bundan oldingi formulani ishlatgan bo'lardik, bu tarafga tushirgan bo'lardik endi bu to'q sariq rang bo'lganligi uchun bu tarafga tushirib olishimiz kerak bo'ladi demak mana shu holatda yana hozirgi formulani takrorlaymiz demak tepa chapga o'ng tepaga tepa o'ngga o'ng qismi pastga tepa o'ngga oldi chapga tepa chapga oldi esa o'ng tarafga mana hozirgi tepada turgan toshimiz ya'ni burchagimiz mana bu joyga kelib tushdi mana yashil hamda to'q sariq rang xuddi shu tartibda terib burchaklarini joylashtirib olishimiz kerak endi bu yerda ko'k bu yerda ham ko'k lekin mana bu yerda o'z joyini joylashmagan Trupte, bu yerda ko'rishimiz mumkin qizil turibdi lekin bu noto'g'ri turibdi sababi bu yerda yashil turibdi shuning uchun bu qatorda bizda xatolik mavjud endi keling mana bu ko'k hamda qizilni mana shu joyga joylashtirib olamiz buning uchun ko'k qatorga t harf hosil qilamiz va qilganimizdan so'ng bu yerda qizil bu yoqqa olib tushishimiz kerak yana hozirgi formulani takrorlaymiz anchagina tushunib qoldingiz degan umiddaman yana hozirgi formulani man bilan birgalikda takrorlayg demak sizda boshqacha rang bo'lishi ham mumkin ya'ni aynan shu ko'k yoki qizil bo'lmasligi ham mumkin lekin mana shunaqa holat chiqishi aniq demak keling hozirgi formulani birgalikda yana takrorlaymiz demak boshladik tepa chapga o'ng tepaga tepa o'ngga o'ng pastga tepa o'ngga oldi chapga tepa chapga oldi esa o'ngga mana ya'ni hozirgi burchagimizni ham terib oldik endi bizda bitta burchak qoldi mana bu burchagimiz qoldi demak bu yerga yana qizilni t qilishimiz kerak lekin bu yerda ko'radigan bo'lsak t t harf hosil bo'lib turibdi lekin bu yerda ham bu yerda ham qizillar bor lekin bularga e'tibor bermaymiz bu yerni qaraydigan bo'lsak sariq rang turibdi boya aytib o'tganimdek sariq rang bizga kerak emas demak biz aylantiramiz boshqa qizil rangni topishimiz kerak bu yoqqa aylantiramiz mana qizil hamda yashil demak yashil rang bizga kerak yashil rang bu tarafda bu joyi mana bu joyga ko'chirib o'tkazamiz demak hozirgi formulani yana bir bor takrorlaymiz demak boshladik tepa chapga o'ng tepaga tepa o'ngga o'ng pastga tepa o'ngga oldi chapga tepa chapga oldi esa o'ngga mana qarabsizki yana dey, bu yerdagi toshimizni mana bu joyga olib oldik ya'ni o'tkazib oldik endi bularni qaraydigan bo'lsak mana ikkinchi qatorni ham to'liq terib bo'ldik shunday qilib mana oqi buzmasdan turib mana bu ranglarni hech qayerga siljitmasdan turib formulalarni qaytarib qaytarib mana shu joyga olib o'tkazib qo'ysak bo'ldi endi keyingi formulaga o'tamiz keyingi formulamiz esa mana bu sariq rangni bu yerga plus qilib terib olishimiz kerak ya'ni qo'shuv holatiga keltirishimiz kerak bo'ladi esingizda bo'lsa oq rangni ham xuddi shunaqa plus qilib terib olgandek endi bu yerda sariq ranglarni plus qilib olishimiz kerak hozir bizda mana bunday holatda turibdi va bu yerda ham sariq rang bor endi bitta narsani bilib olishimiz kerak demak eng ko'p sariq rang burchagi ya'ni mana bu tarafda bo'lishi mumkin yoki bu taraf bu taraf bo'lishi mumkin yoki mana bu tarafda bo'lishi mumkin ya'ni mana bu qismda yoki bu qism yoki bu qism demak mana shu qismlarni bo'lib olishimiz kerak ekan eng ko'p sariq rang bu taraf chap qismda ya'ni tepa qismda turadi chap qismning tepa qismida buni esdan chiqarmang shundagina tezroq va osonroq terishimiz mumkin demak mana mana shunday ushlaymiz sababi bizda mana sariqlar uchta va chap tepa qismda turibdi mana bu yerda ham sariq bor bu yerda ham bor a ha, bu yerda esa kamroq to'g'rimi shuning uchun mana bu yerda ko'proq bo'lganligi uchun chap tepa qismiga o'tkazib olamiz va mana shunday ushlaymiz va oldini e, demak hozirgi formulani man bilan birgalikda takrorlang demak boshladik oldi pastga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga oldi chapga mana endi bu yerda chiziqcha hosil bo'ldi mana bu holatda bo'lib turibdi endi biz mana shu holat bo'ladigan bo'lsa agar sizda ya'ni bittagina chiziqcha yoki mana bu burchaklar bo'ladigan yoki umuman burchaklar ham bo'lmasdan faqatgina qizil sariq ranglarni mana shunaqa chiziq bo'ladigan bo'lsa ya'ni bir qatorda terilib turgan bo'lsa mana shu holatda ushlashingiz kerak mana bu holatda emas mana shu holatda ya'ni mana bunday holatda ya'ni shu liniya qator shu holatda bo'lishi kerak o'ng tarafda bitta sariq o'rtada bitta sariq yani chap tarafda ham bitta sariq bo'ladigan bo'lsa mana shu holatda ushlaymiz mana bunday qilib o'zimiz tarafda bitta sariq orqa tarafda bitta sariq bu taraf bu taraflar bo'sh turadigan bo'lsa bo'lmaydi demak mana shunday holatda turishi kerak demak hozirgi formulani yana bir bor takrorlaymiz demak oldi o'ngga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga oldi qismi esa chapga va qaraymiz mana bu holatda plus bo'ldi bizda e, mana bu yerda ham e'tibor bergan bo'lsanglar bitta sarig'imiz shu yerga terilib qoldi lekin bu taraflari boshqacha e, bunga umuman e'tibor bermaymiz bu, bu bizga kerak emas keling yana bir holatni sizlarga ko'rsatib o'taman masalan bittagina sariq qolishi ham mumkin yoki ikkita işte, keling buni sizga buzib ko'rsatib bera qolaman sizda masalan mana shunday uchta shunaqa e, sariq holat paydo bo'ldi bu holatni qanday qilamiz demak har doimgidek eng ko'p tarafi chap e, tepa qismda bo'lishi kerak chap yuqori qismda va mana shu holatda yana oldini boshlaymiz oldi qismini o'ngga o'ng taraf tepaga tepa chapga o'ng taraf pastga tepa o'ngga e, oldi qismi esa chapga qaytarib qo'yamiz va yana mana boyagiday formula hosil bo'ldi endi yana har doimgidek eng ko'p formula ya'ni eng ko'p sariq rangni chap taraf yuqori qismga qaratamiz bemalol buni aylantirishimiz mumkin mana qaratib oldik endi mana bu holatda bo'lib turibdi endi mana bu tarafga plus qilib ya'ni terishimiz kerak bu holat sizda ham bo'lishi mumkin har xil holat bo'lib qoladi ba'zida bitta bo'lib qoladi lekin har doim o'rtasi qochib ketmaydi shuni esda chiqarmang o'rtasi hech qachon qochib ketmaydi mana bu sariqlar bu tarafga bu tarafga juda ham kam holatda tushib bitta o'zi sariq qolishi mumkin lekin hech qachon o'rtasi yo'qolib qolmaydi demak shu holatda yana hozirgi formulani takrorlaymiz faqatgina bitta formula ishlatyapman tepasiga mana demak hozir yana bitta formula takrorlaymiz oldi pastga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'nga oldi qismi esa chapga va yana mana chiziqcha hosil bo'ldi endi mana bu yerga mana bu yerga yana sariqlarni qo'yishimiz kerak yana hozirgi formulani takrorlaymiz oldi o'ngga o'ng un tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga oldi qismi esa chapga va qarabsizki yana plus hosil bo'ldi va mana bu burchaklari ham terilib qolishi mumkin mana bu burchak mutloq joyini egallab oldi mana e, mana bu burchakda esa mana joyini egallamagan bo'lib turibdi endi mana shu holatda plyus qilishni ham mana ko'rib oldik endi navbatdagi formulaga o'tsak bo'laveradi agarda sizda bo'lmaydigan bo'lsa ya'ni plus hosil bo'lmagan bo'lsa qayta qayta mana bu formulalarni qaytarib qaytarib qiladigan bo'lsangiz albatta plus hosil bo'ladi mana sizda mana holat ham bo'lishi mumkin yoki umuman boshqacharoq holat mana bu holatda ham terishingiz mana buni man, man ko'p qilganligim uchun tez qilyapman hozir sizlarga ko'rsatish uchun har xil holatda ham bularni e, keltirib olishimiz mumkin mana mana aynan plusni o'zi hech qanday burchaklarsiz ko'rdingizmi har xil burchak bo'lib kelishi mumkin umuman olganda bir xil formula faqatgina mana shu yerni plyus qilib olsak bo'ldi bizga shuni o'zi kifoya endi keling e, mana bu burchaklarni to'g'irlab olishimiz kerak ya'ni o'rtadagi mana bu ranglarni o'z joyiga keltirib olishimiz kerak bo'ladi demak bittagina rangni biz to'g'irlab olishimiz kerak mana bu yerda ko'kmi demak bu yerga ham ko'kni olib kelishimiz kerak demak buni tepani Bana, kokran, joge, bir marta buramiz burganimizda mana ko'k rang joyiga kelib tushdi bu yog'a qaraymiz faqat bizga bitta kerak bo'lganligi uchun bu taraflari to'g'ri kelmasligi kerak ya'ni to'g'ri kelmagan bo'lishi shart bu yer to'g'ri kelib qolibdi demak bu yer ham to'g'ri demak u taraf bizga to'g'ri kelmaydi yana bir marta tepani aylantiramiz qaysi taraf to'g'ri keldi ko'ramiz birorta rang to'g'ri kelmabdi demak mana o'rta qatorlardan to'g'rimi endi yana bir bor burib ko'ramiz mana qizil rang to'g'ri keldi ko'k kelmagan mana bu rang to'g'ri kelib qolibdi mana shu qizil bilan to'q sariq rangimiz o'z joyini egallab qoldi endi bu holatda biz quyidagi formulani takrorlashimiz kerak bo'ladi demak birozgina bu formula sizni qo'rqitib yuborishi mumkin salgina qo'rqinchliroq tuyulishi mumkin lekin bu formulani qo'rqmasdan birgalikda man bilan ketma keti takrorlasangiz bo'laveradi agar siz qayerdadir xato qilsangiz boshidan boshlang videoni boshidan ko'rib shu yergacha yana keling o'zingizga foyda o'zingiz esda qoldirasiz bularni yaxshigina o'zlashtirishingizga juda yam foydali bo'ladi de. demak boshladik o'ng taraf tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa yana o'nga o'ng taraf tepaga tepa chapga ikki marotaba va o'ng pastga mana mana bu burchaklari to'g'ri keldi ya'ni o'rtasidagi qatorlar to'g'ri keldi ikkitasi to'g'ri keldi mana bu ikkitasi to'g'ri kelmadi endi shu holatda biz faqat boya aytib o'tganimdek faqat bittasini to'g'ri keltirishimiz kerak dedim agar sizda de mana bu tarafi bilan mana bu ya'ni qarama qarshi taraf to'g'ri kelsa hozirgi formulani qaytaramiz agar mana bu yonma yon ikkita taraf to'g'ri keladigan bo'lsa bir marta tepani aylantirib faqatgina bittasini keltiramiz mana holatda hozir hech qaysi biri to'g'ri kelmasligi kerak mana faqatgina ko'k to'g'ri keldi mana bu holatlari ya'ni bu ranglari to'g'ri kelmadi bizga aynan shu holat kerak esdan chiqarmang faqatgina oxirigi mana shu qatorda faqatgina bitta to'g'ri rang bo'lishi kerak ya'ni mana bu joyda mana qolganlari aralash bo'lib ketishi kerak o'shandagina biz formulamiz to'g'ri chiqadi ya'ni to'g'ri bo'lib tushadi demak mana shu holatda hozirgi formulani yana bir bor takrorlaymiz demak boshladik o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa yana bir bor chapga o'ng tepaga demak tepa ikki marotaba o'ngga va o'ng taraf pastga qaraymiz -e hech qaysi biri to'g'ri kelmadi yana bir bor hozirgi formulani takrorlaymiz demak yana boshladik o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa yana bir bor chapga o'ng tepaga Demek tepasi yana bir bor ikki marotaba o'ngga va pastga mana endi mana bu o'rta qatorlari to'g'ri keldi ko'rdingizmi ikki marotaba hozirgi formulani qaytarib takrorladim va o'rta qatorlari bizga to'g'ri bo'lib keldi hozirgi formulalarni xuddi shunaqa takrorlab bu yerlarni o'z joyiga olib kelishingiz kerak bo'ladi ya'ni shu terilgan tarafdan boshlab qarab turib bosh formulani qaytarib qaytarib qiladigan bo'lsangiz o'z joyiga kelib qoladi agar ikkita bo'ladigan bo'lsa bittasini to'g'rirlab turib qiling albatta keladi va endi keling mana bu burchaklarini terishga harakat qilamiz hozir ma bu yerda burchaklari har xil bo'lib turibdi biz bir xil joylashib olgan burchakni qdirib topishimiz kerak bo'ladi ya'ni hozir ko'ramiz mana ko'k qizil sariq demak bu joylashuvi noto'g'ri buni joyi bu yerda emas chunki bu yerda qizil yashil sariq bo'lishi kerak bu yerda esa ko'k boshqacha rangda turibdi bu yerda esa qizil yashil sariq bo'lib turibdi bu ham noto'g'ri joylashgan mana bu esa to'g'ri joylashgan ekan mana bu yerda ko'k bu yerda esa to'q sariq rang bu yerda esa och sariq rang bo'lib turibdi demak buni shunchaki bu yerga joylashtirishimiz kerak buni joylashtirishimiz uchun Işte kedi, çoğulup, yani, bir nechta formulalar bajarishimiz kerak birinchi bo'lib hammasini o'z joyiga qo'yib olishimiz kerak ya'ni mana shunday joylashtirishimiz kerak bu yerda hozir e, to'q sariq rang bor mana bu yerda ham bor ko'k rang bor bu yerda <laughs> e, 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 ham ko'k rang bor och sariq rang bor bu yerda ham och sariq rang bor bu buyogi qaraymiz bu yerda esa yashil rang bor sariq rang bor to'q sariq rang bor bu yerda sariq rang bor lekin yashil rang yo'q bu yerda to'q sariq rang bor to'q sariq ham yo'q bu yerda demak ularni joylashtirib olishimiz kerak bu yerdagi ham o'z joyida emas demak to'g'ri kelgan tarafi mana bu joyida mana ko'k sariq rang va to'q sariq rang shu tarafni o'ng taraf ya'ni o'zimizga qaratgan holatda o'ng taraf mana shu holatda ushlab olamiz demak quyidagi formulalarni birgalikda takrorlaymiz demak boshladik tepa chapga o'ng tepaga tepa o'ngga chap esa tepaga tepa esa chapga o'ng esa pastga tepa o'ngga, chap taraf esa pastga va qaraymiz qayerda qaysi rang to'g'ri keldi bu o'zini joyida turibdi bu esa noto'g'ri hali ham bu ham noto'g'ri bu ham noto'g'ri yana hozirgi formulani takrorlaymiz tepa chapga o'ng tepaga tepa o'ngga chap esa tepaga tepa o'nga o'ng pastga tepa o'ngga chap esa pastga va qaraymiz mana bu holatlar o'z joyini egallab olibdi ya'ni bu toshlar mutloq joylashib olgan endi mana bu joylar esa o'z uh, joyida turibdi hali ham uh, mana bu o'zini joyiga joylashibdi de demak mana yashil uh, to'q sariq rang va ot sariq rang demak mana bu yerda ham oq sariq rang bor to'q sariq rang bu yerda ham toq sariq rang bor yashil rang bu yerda ham yashil rang bor bu yerni ko'radigan bo'lsak bu yerda ko'k bor bu yerda ham ko'k bor yashil to'q sariq rang bu yerda ham to'q sariq rang va och sariq rang ham mavjud demak mana shu holatda sizda terilib qolishi mumkin yoki bu yerda ikkita yoki umuman yani olganda bitta qolishi mumkin ya bitta qolishi mumkin emas chunki buralib qo'yilgan bo'ladi ikkita qolishi mumkin yoki uchta yoki to'rtta bo'lishi mumkin mana shu holatda mana bunday ushlab olamiz ya'ni sariq rang oq ok rangni ok pastga qaratamiz sariq rangni o'zimizga qaratib olgan holatda mana shunday ushlaymiz va ushlaganimizdan so'ng mana taraf iloji boricha terilgan bo'lishi kerak ya'ni mutloq joylashib olgan bo'lishi kerak agar joylashib olmagan bo'lsa qisi yo'q mayli lekin eng terilgan tarafi ya'ni moslab qo'yilgan tarafi mana shu joyda bo'lishi shart va mana shu holatda hozir bitta formulani takrorlaymiz hammasi buzilib ketishi mumkin lekin unga e'tibor bermaymiz pifpav usulidan foydalanamiz ya'ni bu yerga ham pifpav qilib buni joylashini joylashuvini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin demak hozirgi formulamiz birozgina qo'rqinchli lekin undan qo'rqib ketmaysiz demak sariq taraf o'zimizga qaratgan holatda hozirgi formulalarni birgalikda de takrorlaymiz demak boshladik tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng esa tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng uh, taraf esa tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng esa tepaga va mana bu burchagi o'z joyiga kelib oldi endi mana shu holatda hech qayerga qimirlatmasdan faqatgina oldi qismini o'ng tarafga aylantiramiz ya'ni terilmagan tarafi bu yerga mana bu burchakka olib kelamiz olib kelganimizdan so'ng hozirgi formulani yana takrorlaymiz hech qanaqa buzib buzsdan birinchi bo'lib tepani burash bilan boshlaymiz demak tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng esa tepaga va oldi qismini bitta orqaga qaytaramiz ya'ni chapga burab qo'yamiz va qarabsizki sizda kubik rubik hammasi terilgan holatda bo'lib chiqadi demak sizda mana shunday holat bo'lishi mumkin ya'ni birorta burchaklari o'z joyida emas ya'ni mana qaraydigan bo'lsak birorta burchagi ham birorta rangga to'g'ri kelmaydi demak bu holatda nima qilamiz demak ushbu formulalarni yana bir bor takrorlaymiz demak birgalikda takrorlaymiz xohlagan joyingizdan ushlab olasiz Sarqni tepaga oqni pastga qaratgan holatda xohlasangiz ko'k tarafni xohlasangiz to'q sariq tarafni o'zingizga qaratib oling va quyidagi formulalarni men bilan birgalikda takrorlang demak boshladik tepa chapga o'ng tepaga tepa o'ngga o'ng chap tepaga tepa chapga o'ng esa pastga tepa chapga o'ng pastga mana ko'rishimiz mumkin Bitireng, yani, da, bu yerda bitta rang mutloq o'z joyini egallab oldi sizda mana bunday holat ham bo'ladi ya'ni to'liq hammasi sariq rang bo'lib qoldida lekin mana bu burchaklari umuman to'g'ri kelmay qoldi mana ya'ni mana bu burchaklar to'g'ri kelmaydi bu burchak to'g'ri kelmaydi lekin mana bu tarafi sariq to'liq to'g'ri kelib qoldi bu holatda nima qilamiz ya'ni hozirgi formulani yana bir bor takrorlaymiz mutloq to'g'ri kelib qolgan tarafdan boshlaymiz ya'ni mana shu tarafni o'zimizga qaratib olamiz ya'ni o'ng tarafga qaratib olgan holatda quyidagi formulalarni yana bir bor takrorlaymiz demak boshladik tepa chapga o'ng tepaga tepa o'ngga chap esa tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa esa o'ngga chap pastga va ko'ramiz qaraydigan bo'lsak man bu rang buzilib ketmagan bu rang o'z joyini egallabdi ya'ni sariq mana sariq yashil mana sariq yashil mana yashil bu yerda esa to'q sariq rang mana to'q sariq rang demak bu o'z joyida turibdi shunchaki aylantirib qo'ysak bo'ldi e, ekan bu yerda esa ko'rishimiz mumkin qizil mana qizil yashil bu ham yashil sariq ya, sariq bu ham o'z joyida turibdi endi bittagina qoladi bu ham o'z joyida turgan bo'ladi endi shunchaki bularni quyidagi formulalarni takrorlab o'z joyiga keltirib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun mana bu holatda ushlab olamiz ya'ni oq tarafni pastga ya'ni orqa qaratib orqaga qaratamiz sariqni esa o'zimizga qaratib olamiz va mana mutloq terilgan tarafi o'ng tarafda pastda turadi va terilmagan taraflari esa tepaga qarab turadi ya'ni mana bu holatda mana chap tarafda terilmagan taraflari turadi ya'ni burchaklari demak mana shu holatda quyidagi formulalarni takrorlaymiz demak tayyor bo'lsangiz boshladik tepa चापকা ওং পস্কা টেপা ওংগা ওং টেপগা টেপা চপকা ওং পস্কা টেপা ওংগা ওং টেপগা টেপা চপকা ওং পস্কা টেপা ওংগা ওং টেপগা টেপা চপকা ওং পস্কা টেপা ওংগা ওং এসে টেপগা qarabsizki mana o'z rangini topdi bu yoqlarga e'tibor bermaymiz buzilib ketdi hech qayerga quyib yubormagan holatda mana shu holatda oldini faqatgina mana shu qismini oldini sariq qismni shunchaki bir marta o'ngga buramiz o'ngga burganimizda terilmagan tarafi o'ng tarafda bo'ladi va mana shu holatda yana hozirgi formulani takrorlaymiz demak tepa bilan boshlaymiz tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng Tepege, tepe ge, tepe çap ge, on pas ge, tepe on ge, on ise tepe ge, tepe çap ge, on pas ge, tepe on ge, on un ise tepe ge, tepe çap on pas tepe on ge, on tepe ge. Ve mana yana o'z rangini topib oldi. endi yana bir bor mana yani bu burchakni ham terib olishimiz kerak buni bu yoqqa olib kelamiz ya'na bir marta oldini aylantiramiz bu yoqlar sizni xavotirga solmasin bu yoqlar buzilib ketgan bo'lishi mumkin lekin siz joyingizdan jilmasdan mana shunday holatda terib oling demak mana olib keldik endi hozirgi formulani yana bir bor takrorlaymiz demak boshladik tepa o'ngga chapga e, o'ng esa pastga tepa o'ngga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa o'ngga o'ng tepaga tepa chapga o'ng pastga tepa esa cha o'ngga o'ng un tepaga va oldini yana bir marotaba aylantirib o'z rangini keltirib qo'yamiz va qarabsizki hamma taraflari o'z holatida terilgan bo'ladi oxirgi formulamizda e'tibor berib hech et qayerga qimirlatib yubormasdan teradigan bo'lsangiz hamma tomonlarini shunaqa bir xil terib olishingiz mumkin agar qayerdadir xato qilgan bo'lsangiz videoni boshidan ko'rib darsliklarni hammasini ya'ni formulalarni hammasini ketma ketilik bilan bajarib chiqsangiz e, bemalol shu kubik rubikni ya'ni uchga uch kubik robikni bemalol terib olishni o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi qayta qayta takrorlab takrorlab harakat qilib agarda qayerdadir e, adashgan bo'lsangiz shunchaki e, bo'ldi menga emas ekan deb turib tashlab harakat qiladigan bo'lsangiz bemalol ushbu kubik rubikni terib olishni o'rganishingiz mumkin bo'ladi agarda siz yana qanaqadir kubik rubikni terishni istasangiz ya'ni o'rganishni istasangiz izohlarda yozib qoldiring mana bunday ajoyib kubik rubiklar ham bor buni ikkiga ikki deyiladi agar <laughs> sizda shunaqa ikkiga ikki yoki <laughs> yana uchga uch piramida yoki <laughs> mega to'rtga <laughs> to'rt <laughs> beshga besh shunaqa kubiklarni terishga qiziqish paydo bo'lgan bo'lsa izohlarda yozib qoldiring albatta keyingi videoyimiz balkim shu kubik rubiklar haqida bo'lishi ham mumkin bo'ladi demak video yoqqan bo'lsa layk like tugmachasini bosib qo'ying do'stlaringizga ulashing kommentlarda o'z izohlaringizni yozib qoldiring agarda siz uh, bundan ham tez ya'ni 1 daqiqadan ham tez terishni o'rgangan bo'lsangiz men bundan juda ham xursand bo'laman uh, boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizga ham obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin